Shaharlar boqiydir, umr o'tkinchi. Daryolar sobitdir, suvlar ko'chkinchi. Har kim o'z shahrida qo'ygan esdalik, yo bino qurishda katta ustalik, yo shirin latifa yoki ixtiro, yo daraxt, yo farzand, ko'prik yo misra, yo qo'shiq, yo dori, maktab, sog'chilik. Xulosa, dunyoda biron yaxshilik. Bir vaqtlar men senga shahrimni maqtab, qilarkan ta'rifin sen biroz to'xtab. Shunchalar bormikan deb gumon qilding. Ko'rganda aytamiz deb imo qilding va aytding darvoqe ko'rgandan keyin. Maqtoving oz ekan, soz ekan uying. Qomatga munosib bo'lsin deb libos, shahrimga dildagi muhabbat, ixlos. Dostonga quyilsin degandim o'choq. Kechikib yozganim, kechirgin o'rtoq. Bu yerda turganlar yoki ko'rganlar, yoki ko'rayin deb istab turganlar, yoki Toshkentimning shaklin so'rganlar, naqshini dilida olib yurganlar. Sizga bu taronam, kuyim armug'on, nasr og'ir qadam, nazm chapag'on. Toshkentni sevmoqlik yurakning ishi. Shu uchun shartmikan bunda tug'ilmoq? Shartmi bir romanga ishqiboz kishi o'zi u romanga qahramon bo'lmoq? Umrim bino bo'ldi Ozarbayjonda, kechdi bolaligim u gul makonda. Nizomiy vatani Ganja o'lkasi o'pkamga to'ldirdi she'r havosin. Ko'r nahrim muloyim tinch muzikasi ko'nglimda uyg'otdi kuylash havasin. Lekin shoirlikning nozik toleyi kuldi Sirdaryoning havzalarida. O'zbek quyoshining chin otaligi aks etdi mastoba ko'salarida. Hazrat Navoiyning o'pib qo'lini o'zbek vodiysida otimni surdim. Ijod karvonining uzoq yo'lini aziz yo'ldoshlarla o'toldim, yurdim.